Avvalgi dasturlarimizda xabar berganimizdek, yaqinda O'zbekistondan bir guruh biz jurnalist va blogerlar Xitoyda bo'lib, yirik energiya kompaniyalar faoliyati bilan yaqindan tanishib keldik. Press tur doirasida biz State Grid korporatsiyasida ham bo'ldik. Kompaniyaning simulyatsiya markazi ham bor. U yerda energiya tizimlarining barqaror va xavfsiz ishlashi tahlil qilinadi. Aholi soni bo'yicha jahonda Hindistondan keyin ikkinchi yirik mamlakat. Bu yerda 1 milliard 400 milliondan ziyod kishi yashaydi. Shuncha odamni elektr energiyasi bilan ta'minlashning o'zi emas. Qolaversa, Xitoy dunyoning ikkinchi yirik iqtisodiyoti. Mamlakatda qancha sanoat korxonalari, ishlab chiqarish quvvatlari mavjudligi tasavvurimizga ham sig'maydi. Ularga ham uzluksiz elektr energiyasini yetkazib berish uchun mamlakat yildan-yilga energiya quvvatlarini oshirib bormoqda. Xitoy Xalq Respublikasida umumiy o'rnatilgan quvvat 3000 gigavatni tashkil qiladi. Shundan qayta tiklanuvchi energiya manbalarining ulushi uning teng yarmiga teng. Toza va barqaror energiya resursi sifatida yashil energiya salmog'i ham oshib bormoqda. State Grid korporatsiyasi elektr uzatish tarmoqlarini barpo qilish va ularning eksploatatsiyasi bilan shug'ullanadi. Qolaversa, kompaniyaning ilmiy tadqiqot instituti, simulyatsiya markazi ham bor. Xitoyning butun energiya tizimlari barqarorligi aynan shu yerdan boshqariladi. Biz hozir State Grid simulyatsiya markazidamiz. Aytishlarcha, so'nggi 40 yil davomida butun mamlakat bo'ylab hali yirik blackoutlar bo'lmagan. Agar biror bir elektr liniyasida nosozlik yoki avariya bo'ladigan bo'lsa, uzoq bilan 4-5 daqiqaning ichida aniqlanar ekan va u bartaraf etilar ekan. Umuman, mamlakat energiya tizimlarining barqaror ishlashida aynan shu markaz, State Grid simulyatsiya markazining xizmatlari katta. Bizga berilgan ma'lumotlarga ko'ra, mamlakatda energiya narxlari tabaqalashtirilgan tarif asosida shakllantirilgan. Masalan, Pekinda 1 kilovatt-soat elektr energiyasi yarim yuan turadi. Bu bugungi kurs bilan hisoblaganda 867 so'm. Bir oyda har bir iste'molchi uchun 240 kilovatt-soat elektr energiyasi shuncha narxda yetkazib beriladi. Keyingisi 241 kilovatt-soatdan 400 kilovatt-soatgacha. Bunda 1 kilovatt-soat uchun 0.64 yuan, ya'ni 1110 so'mdan to'lanadi. 3-chi bosqichda esa har 1 kilovatt-soat elektr energiyasi iste'moli uchun 0.89 yuan, ya'ni 1543 so'mdan hisob-kitob qilinadi. O'zbekistonda 500 kilovatt-soat uchun 147 500 so'm, Xitoyda esa bizning pulda hisoblaganda 771 600 so'm to'lanadi. Bir oyda o'rtacha daromadi biznikiga teng oila elektr energiyasi uchun bizdan ko'ra 5 barobar ko'p to'laydi. Balki shuning uchun ham aholining energiya madaniyati yaxshi rivojlangandir. Isrofgarchilikka yo'l qo'yilmaydi. State Grid'ning simulyatsiya markazi esa tahlil va hisob-kitoblar bilan mamlakatda barcha tizim va tarmoqlarning avariyasiz, uzluksiz ishlashini ta'minlab beradi. Energiya tizimlarining barqaror ishlashi eng avvalo chuqur tahlil va aniq hisob-kitoblarni talab qiladi. Bu yerda 1 kunlik, haftalik, 3 oylik, yarim va 1 yillik hisob-kitoblar bor. Biz energiya tarmoqlarini ham stat, ham dinamik tahlil qilamiz. Aniqrog'i, quvvatlarning taqsimlanishi iste'molchilarning ehtiyoji uchun yetadimi? Avariya bo'lsa, ularni bartaraf qilish uchun qanday choralar ko'rish kerak? Shu narsalarni tahlil qilib beramiz. Gulnoz Husanova, Madalxon Tojixonov, Pekindan. UzReport News informatsion dasturi uchun maxsus tayyorlandi.